Nega bu mavzuni aynan hozir tayyorlashimiz kerak deb xolajonimga qo'ymadingiz? Odamlarga uncha qiziq bo'lmasligi mumkin. Tugadi-yu ta'tillar. Ishga birinchi bor kirgan xodimlarga 6 oylik muddatdan keyin Ta'tilimni yarmini ola qolay. Rahbar ham yumor hissiga boy inson bo'lishi kerak, menimcha. qismlarga bo'lib, har bir qismi uchun haq to'lanadigan mehnat ta'til olish huquqingiz mavjud. Bittasi 14 kun bo'lishi kerak. Muddatli shartnoma tuzish qoidalari bor. Endi hozir yangi mehnat kodeksida ancha ikki xil kategoriyada bor. Shu uchun kompensatsiya deyiladi. Ertasi kuni yana pul tushgan. 3 milliardga yaqin pul chiqqandi. Hurmatli ish beruvchilar dengda. Faqat ish yili davomida olganingizni asl holida olasiz. Qolgani pul bilan olasiz endi. Kompensatsiya otpusк pulidan ko'ra ko'proq chiqadimi? 3 yil oldingi o'sha o'rtacha oylik ish haqisi past. Peniyalar bormi? 0,1 qilib qo'ygan. Unaqa emas-da. Biri hozir 10.4 mi? Hozir Markaziy bank qayta moliyalashtirish stavkasini 10%. bu degani mana 14% bo'lsa hozir shuni 10dan biri 1,4% mi? Kuniga 1,4%. Ta'til paytida ehtiyot bo'linglar. Ham pulimni kesadi degan, lekin shunaqa yana imkoniyat bor. Mana shu 11 kunini u mana shu ish yilini oxirigacha olish huquqi mavjud. Ham ishlab, ham puli ham kam. Sizda qo'shimcha savollar qoladigan bo'lsa, ularni shu video ostidagi sharhlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Shu podkastni tugatib ta'tilga chiqsam haqqim bor. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz podkastimizning yana bir soni orqali siz bilan diydorlashib turibmiz. Bugun mehnat ta'tili va unga haq to'lash mavzusida mehnatga haq to'lash va mehnat standartlari boshqarmasi mutasaddisi Zebiniso opa Hamrayeva va doimgidek bizning hamkorimiz, hamrohimiz yurist, advokat Bahodir Ahmedov bilan birgalikda muhokama qilib olamiz bu mavzuni va eslatib o'tamiz, agar podkastdan so'ng ham sizda qo'shimcha savollar qoladigan bo'lsa, ularni shu video ostidagi sharhlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Bu savollarga mutaxassislarimiz yana javob berishadi. Bahodir, nega bu mavzuni aynan hozir tayyorlashimiz kerak deb xolajonimga qo'ymadingiz? Tugadi-yu ta'tillar, hamma ta'tilini Endi ta'tilda davom etayotgan payt bo'lsa, hali ko'p ham bir munosabatlar, undagi qanaqadir savollar chiqmagan bo'lishi mumkin-da. Hozir mana ta'til tugadi. Hamma xodimlarda, ayniqsa shu o'qituvchilarda aytyapmiz-da. Savol, bir dunyo savol bilan chiqishgan. Shuning uchun ham hozirgi kunda aktual, masalan aytaylik, 4-5 oydan keyin odamlarga uncha qiziq bo'lmasligi mumkin degan ma'noda hozir vaqti dedimda buni. Ya'ni o'qituvchilar nega bizni o'zi ta'tilda chaqirib olishdi, bu uchun pul to'lasharmikan deb o'ylashadi. Bu bitta savol, masalan aytaylik, ta'til paytida men kelib keting desa 1 soatga haqqim, o'zim majburiyatim bormi bu bo'yicha degan savollar bo'lishi mumkin. Shunaqa o'nlab savollar bo'ladi hozir odamlarda. Siz bu savollarga tayyormisiz, Zebiniso opa? Albatta. Harakat qilaman. Unda bir boshdan boshlaymiz. Bizdagi birinchi savol o'zi mehnat ta'tili nima? U qancha muddatdan keyin olinishni boshlaydi? Uni olish majburiymi? Yo charchamagan bo'lsa ishlab yuraversa bo'laveradimi? Tushunarli. O'zi mehnat ta'tili nimaga kerak? Xodim o'zini mehnat faoliyatini tiklash uchun, ya'ni ish qobiliyatini tiklash uchun va dam olish uchun mehnat ta'tili berilishi bu uni xodimning huquqi. Shu bilan birgalikda ish beruvchini majburiyati hisoblanadi. Endi uni berilishiga keladigan bo'lsak, mehnat ta'tili ish yili davomida beriladi. Ish yili nima degani? Ko'pchilik ish beruvchilar xodimlar adashtiradi ish yili bilan kalendar yilini. Ko'pchilik adashtiradigan holati kalendar yili bilamizki yanvargacha. Ya'ni yil, kalendar yili. Yangi yil keldi, yangi kalendar yili boshlandi. Ish yili nima degani? Ish yili xodimni ishga kirgan kunidan e'tiboran 12 oylik davr tushuniladi. Misol uchun siz ishga misol uchun avgustda mart, nechinchi mart? 18 martda ishga kirgan bo'lsangiz, sizning ish yilingiz mana shu 18 martdan 18 martgacha bo'lgan muddat ish yili hisoblanadi. Va mana shu 1 yil ish yili davomida sizga bir marta o'sha yilda bir marta mehnat ta'tili berilishi lozim.
Savol. U mehnat ta'tilini mani ish yilim 1 yilga to'lgandan keyin olishim mumkinmi? Va qancha davomiyligi qancha bo'ladi? To'g'ri savol. Ishga birinchi bor kirgan xodimlarga 6 oylik muddatdan keyin siz huquqingiz paydo bo'ladi, yuzaga keladi. 6 oy o'tgandan keyin. Shu podkastni tugatib ta'tilga chiqsam haqim bor. Demak, agar 6 oy to'lgan bo'lsa, ishga kirganingizga bemalol mehnat ta'tili olish huquqiga egasiz va mana shu 25-26-yil uchun siz 18-martdan 26-yil 18-martgacha bo'lgan muddatda birinchi mehnat ta'tili olish huquqiga egasiz. Davomiyligi qancha bo'ladi uni? Demak, davomiyligi bu tashkilotga qarab, demak, Mehnat kodeksida eng kam davomiylik belgilangan, bu 21 kalendar kunni tashkil etadi. Bu asosiy mehnat ta'tili. Shu bilan birgalikda qo'shimcha mehnat ta'tili ham bor. Lekin shunaqa ayrim toifadagi xodimlar bor, ularga uzaytirilgan asosiy mehnat ta'tili beriladi. Qanday u ayrim Bular 18 yoshga to'lmaganlarga 30 kalendar kun. Birinchi va ikkinchi guruh nogironlariga ham 30 kalendar kun. Shu bilan birgalikda davlat boshqaruv organlarida 27 kalendar kundan iborat uzaytirilgan asosiy ta'til beriladi. Ya'ni vazirlik idoralarida ham 27 kundan iborat bo'lgan asosiy uzaytirilgan ta'til. Shu bilan birgalikda qo'shimcha ta'til, misol uchun siz olishingiz mumkin mehnat staji bilan bog'liq bo'lgan. Lekin bu yerda kriteriysi bor. Bu bitta tashkilotda yoki tarmoqda ishlagan har 5 yili uchun 2 kalendar kundan iborat bo'lgan mehnat ta'tili berilish huquqi bor xodimda. Lekin buni maksimal kuni ham belgilangan, bu 8 kun. 20 yil ishlaysizmi, 30 yil ishlaysizmi, maksimali 8 kun. Har 5 yilga 2 kun. 10 yil ishlab qolgan bo'lsangiz shu tashkilotga yoki tizimda tarmoqda demak 4 kun. Har 5 yilda 2 kun. Bu qo'shimcha mehnat ta'tili. Shu bilan birga qo'shimcha mehnat ta'tili bu tabiiy iqlim sharoiti noqulay bo'lgan hududlarga beriladi. Shu bilan birga mehnat sharoiti og'ir. Yo'q. Bu o'zi yo'qda. Buni o'zini o'sha tumanlar bor, Vazirlar Mahkamasi qarori bilan belgilangan o'sha hududlar bor. O'sha hududlarga beriladi qo'shimcha mehnat ta'tili. Bu tabiiy iqlim sharoiti noqulay bo'lgan. Shu bilan birga ishlash sharoiti og'ir bo'lgan tashkilotlarda. U bilamiz, o'sha attestatsiya natijasiga ko'ra o'sha ishlayotgan tashkiloti og'ir mehnat sharoiti deb topilganiga qarab o'sha qo'shimcha mehnat ta'tillari berishi mumkin. Shu bilan birga yana qo'shimcha mehnat ta'tili 12 yoshga to'lmagan ikkita va nogironi bo'lgan 16 yoshgacha bo'lgan nogiron farzandi bo'lgan xodimlarga 4 kalendar kun ham qo'shimcha ta'til berilishi mumkin. Men o'zimga ta'tilimni kunlarini yozib chiqyapman. Siz davom etavering. Shu bilan birgalikda yana qo'shimcha mehnat ta'tili jamoa shartnomalarida ham belgilanishi mumkin. O'sha tashkilotlarni, har bitta tashkilotni ichki hujjatlarda, jamoa shartnomalarida qo'shimcha ta'tillar belgilanishi mumkin. U tashkilotni o'ziga bog'liq bu holatlar. Ko'p hollarda biz kuzatamizki, ta'tilimni yarmini ola qolay, qolganini keyin olarman deb zaxira qilib qo'yishadi-da, dam olish kunlarini. Va shunaqa holatlar borki, ta'til uchun to'lanadigan haq, отпускной deymiz, o'sha ta'til puli faqat birinchi qism uchun to'landi, nega ikkinchisiga to'lanmadi deyiladi. Bu nimadir bilan bog'liqmi? O'zi bu mehnat ta'tilini nechiga bo'lib olish mumkin? Bo'lib olish mumkinmi? To'g'ri savol. Demak, mehnat ta'tilini qismlarga bo'lib olish imkoniyati mavjud. Bu mehnat kodeksidan belgilangan. Lekin bitta qoidasi bor. Har bitta qismi, faqat bitta qismi 14 kalendar kundan kam bo'lmasligi kerak qoidasi. Va uni 3 ga bo'lasizmi, 2 ga bo'lasizmi, 4 ga bo'lasizmi, o'sha belgilangan ish yili, o'zingizni ish yili davomida 3 ga, 4 ga, 2 ga bo'lib, qismlarga bo'lib
haq to'lanadigan, har bir qismi uchun haq to'lanadigan mehnat ta'tili olish huquqingiz mavjud. Faqat bitta qismi 14 kalendar kundan kam bo'lmasligi kerak. Qolgani 3 kun bo'lib ketsa ham bo'laveradi, lekin bittasi 14 kun bo'lishi kerak. Bittasi Shunday. 14 kun, qolgani har xil bo'lsa bo'ladi. Shunday. Shunaqa qoida belgilangan kodeksda. Yo'q, men har biri 14 kundan bo'lsa bu bo'linmayapti-ku deb qilib Yo'q, o'tiribman hozir. bittasida belgilangan me'yor bor. 14 kunlik. Bitta qismi 14 dan endi u qismlarni aynan 3 ga bo'linsin, 4 ga bo'linsin deb belgilanmagan chegara. Jadvalga asosan yil boshida o'sha yil davomida belgilanadi xodimlarni kalendar qaysi oyda, chunki bilsangiz, qaysi tashkilotda ishlagan bo'lsangiz ham kadr xodimlari yil boshida kelib so'raydi, qaysi oyda olmoqchisan, qaysi oyda olmoqchisan. Hamma o'sha misol uchun boshqarmasida 10 kishi ishlasa, hamma bitta oyda tushib qolmasligi uchun buni rejalashtirishi shu tomonlari qulayki, Ish to'xtab qolmasligi. ish samaradorligini uchun masalan bitta boshqarmada 10 tami shuni taqsimot qilib, to'g'ri taqsimlash maqsadida ham kelishilinadi yil boshida. Lekin bu kalendar lekin bu o'sha jadval qat'iy belgilangan degani ham emas. Chunki ish beruvchi bilan xodim o'rtasida kelishuvga ko'ra o'sha grafikni ham o'zgartirish mumkin. Misol uchun murojaat qilsa ish beruvchiga, men aprelda yozdirilgandim, maylimi, men mayda olaman, mana shunaqa sharoitim deb o'sha tuzilma rahbari bilan kelishgan holda, kadr xodimlari bilan, ish beruvchi bilan kelishgan holda o'zgartirish. Masalan, o'rindoshlik bo'lsa, asosiy ish joyidagi joyidan olingan ta'tili bilan bir kun qilinadi, misol uchun. Shunga o'sha O'rindoshlarga vaziyat. ham mehnat ta'tili beriladi. Albatta, unda ham mehnat shartnoma qilinadi, u ham teng huquqli xodim hisoblanadi. Lekin shunaqa holati borki, o'rindoshda ishlovchi xodimga o'sha asosiy ishda ishlatgan joydagi mehnat ta'tili berilgan vaqti bir paytda beriladi, ko'rsatilgan. Chunki ola olmaydi-da. Bu yerda asosiyda olsa, o'rindoshda boshqa paytda ola olmaydi-da. Lekin shunaqa holat bo'lishi mumkinki, masalan, asosiyda ta'til kunlari ko'p, o'rindoshda ta'til kunlari kam. Ish beruvchi shunaqa holatda o'rindosh bo'lib ishlayotgan xodimga qolgan qismiga ish haqi saqlanmagan ta'til berishi mumkin. Nega o'rindoshlik asosida ishlaydiganlarga ham ta'til berilishini unchalik ko'p gapirilmaydi? Chunki men masalan shuncha yildan beri bizga yo'q, asosiy ish joyidan olinadi ta'til deyilgandi. Sababi deylik, asosiy ish joyida qayerdadir ishlayapmiz. Bahodir deylik, sudda ishlayapti, men vazirlikda ishlayapman va men ham dars beraman, Bahodir ham dars beradi universitetda. Bizni mehnat ta'tilimiz oktyabr yo noyabr oyiga to'g'ri kelib qoldi. Lekin biz o'rindoshlik asosida tam 0.25 gami, 0.5 gami leksiya o'qib yurgan universitetimizdan biz bu yoqdan ta'tildamiz, siz menga ta'til bering deb ayta olmaymiz-da. Sababi o'rindoshlik asosidagi shartnoma ham har yil bir marta sentyabr oyida yangilanadi va uni muddati to'lmagan bo'ladi. Muddatli qilib olganda, to'g'rimi? Muddatli shartnoma asosida. O'qituvchilarni asosan muddatliga olishadi. Endi universitetlarda nimagadir shu qoida bor, muddatli shartnoma tuzish, lekin noto'g'ri. O'zi muddatli shartnoma tuzishning qoidalari bor. Endi hozir yangi mehnat kodeksida ancha 2 xil kategoriyada bor. Oldingi mehnat kodeksida bu yana ham qattiqroq edi. Olish yana ham qiyin, tuzish juda qiyin edi-da muddatli mehnat shartnoma. Lekin o'sha paytda ham muddatli tuzilardi universitetlarda. Bu juda katta mavzu, hozir juda bahsli mavzuda ochib qo'yapsiz. Nomuayyan muddatga tuzilishi kerak o'zi aslida. Universitetdagi o'qituvchilar bilan shartnoma. Shuning uchun mana o'rindoshlik asosida ishlaganlar ta'til ola olmaydi ekanda. Ta'tilning mohiyati yo'q bo'lib qoladi unda. Chunki bittasida dam olyapti-da, lekin ikkinchisida ishlayapti ta'til paytida. Odam dam olish kerak-ku jismoniy. Mantiqan ham to'g'ri kelmaydi-da. Asosiy qachon berilsa, o'rindoshdan ham shu paytda berilishi Kameraga kerak. shu gapni bitta e'lon qilib yuboramiz hozir, Sebinisa opa. Deylik, asosiy ish joyida ta'til payti keldi. Kalendar yili bo'yicha ham, ish yili bo'yicha ham. Lekin o'rindoshlik asosida ishlayotgan ikkinchi ish joyida ish yili to'lmadi, 6 oy ham bo'lmadi. Shunda asosiy ish joyidan ta'til berilgani uchun o'rindoshlik asosida ishlayotgan ish beruvchisi unga
tomon yurib, bu ham istisno istisno tariqasida qilishi mumkin. berishi kerakmi? Bu qaysi qonunchilikda ko'rsatilgan? Mehnat kodeksida belgilangan istisno holatlari. Chunki boshqa holatlar ham bor. Misol uchun homilador ayollarga 6 oy to'lmasdan u tug'ruq ta'tilga chiqishdan oldin yoki keyin va hokazo belgilangan Mehnat kodeksining 227-moddasida. Yaqinda eshitib qoldim, biz rosa muhokama qildik buni. Holat 1 yilcha oldin bo'lgan. Bir do'stimiz asosiy ish joyidan, davlat ishida ishlaydi. O'qishga kirganda va bo'shab chet elga o'qishga ketyapti. O'zi kontraktining summasiga yetib yetmay turganda, o'sha ishdan bo'shagandan keyin pul tushgan pulni ko'rgan, endi o'zini xomchotiga ko'ra to'g'ri. Ertasi kuni yana pul tushgan. Va deydi, qarayapman, shu nollarini sanab tushunmayapman-da, deydi. Nima bo'lyapti deb deydi. Kartamga tushdi-da, oldi. Buxgalteriyaga telefon qilib, mayli endi bo'shagan bo'lsam ham, menimcha menga adashib nolini bosib yuborgansizlar-yu, shuncha pul tushuvdi. Desa, buxgalteriyasiga ham nega adashar ekanmiz? Siz 4 yil, 5 yildan beri mehnat ta'tili olmasdan ishlayotgandingiz. U shuni puli edi deb aytishgan ekanda. Siz aytgan holatda xodim ishdan bo'shatganda foydalanilmagan mehnat ta'tili pullarini kompensatsiya sifatida olgan. To'lab berilgan xodimga. Bu to'g'ri. Chunki xodim o'sha belgilangan ish yili davomida mehnat ta'tilidan foydalanilmagan holatda endi ishlab chiqarish holati bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Qanaqadir holat bilan bog'liq bo'lganda mehnat ta'tilidan foydalanmagan va biz kopilka deymiz, kopilkasiga yig'ilib boraveradi. U shu uchun xodim uchun hech narsa yo'qotmaydi. Faqat o'sha mehnat shartnomasi bekor qilinganda hammasi to'lab beriladi. Xodimga yutqazmaydi demoqchiman. Lekin bir tomondan shu, lekin ikkinchi tomondan vaqtida mehnat ta'tilini olgani har tomonlama ish beruvchiga ham, xodimga ham yaxshi deb hisoblaymiz. Shu uchun kadr xodimlari ish yili, kalendar yili yakuniga qarab xodimlarga ta'tilingga chiq deb ogohlantirish berib turishadi. Asosan shu amaliyotda. Endi masalan o'tkazib yuborganidan keyin asl holicha olish huquqida yo'qotiladi, to'g'rimi? Masalan, uni faqat pul shaklida olish mumkin-da. Misol uchun shaklida ham olishi mumkinmi? Yo'q, mana Pullarini ola olmaydi, faqat pulini oladi. masalan Shu uchun kompensatsiya deyiladi. 10 yil chiqmagan bo'lsa, 10 oy keyin davom ediyu, har bitta yil uchun alohida olaman men deb turibdi. Shu uchun kompensatsiya deyiladi. Faqat ish yili davomida olganingizni asl holida olasiz, qolgani pul bilan olasiz endi shu. Yana bitta savol. Kompensatsiya asosiy otpusк pulidan ko'ra, ta'til pulidan ko'ra ko'proq chiqadimi? Yo'q, otpusк u hammasi o'rtacha oylik haqidan kelib chiqadi. Mana men mehnat ta'tilimni olmayman-da, undan ko'ra kompensatsiyani olaman, ko'proq chiqadi degan qarash bor. To'g'ri fikrlayapsiz, chunki misol uchun 3 yil oldingi o'sha o'rtacha oylik ish haqisi past, haqiqatdan oyliklari hisoblaganda, lekin bo'shatganida baribir oxirgi hisob-kitob bo'yicha beriladi. Oxirgi o'shani o'rtacha oylik ish haqi hisoblanadi, oxirgi 12 oy davomida ishlab topgan o'sha barcha daromadlarni hisobidan o'rtacha oylik ish haqisi hisoblanadi. Bu xodim uchun plyus. Ya'ni Xodimga ko'proq chiqadi. Ko'proq chiqadi albatta. Lekin bu o'zi kompensatsiya puli mehnat ta'tilini pulidan ko'proq chiqadi degani emas aslida. Yo'q, unaqa emas. Lekin masalan 3 yil, 4 yil oldin olgandagi summa bilan farq qiladi baribir. Menda bitta misol bor. Men o'zimga qarshi qatnashgan ishda, ya'ni men qarshi tomondan advokat sifatida qatnashganman. U odam narigi odam. 97-yilimi sudlangan, qamalgan. Keyin mana yaqin davrda oqlovlar boshlangandan keyin oqlanganda 93-yildan o'sha 97-yilmi, 98-yilmi hozir to'g'ri eslolmayman. Vaqt ichida ham mehnat ta'tili olmagan ekanda o'zi. Katta lavozimda ishlagan odam bo'lgan. Keyin 2020-yilmi, 22-yilmi oqlov bo'lgan. Oqlov bo'lib eski ishiga tiklangan. Endi u odam endi oldingidagi ishlaydigan holatda emas. Oradan necha yillar o'tib ketdi. Biror oy yurganda keyin arizani yozib o'zi kelinglar, endi men bo'ldi qarib qoldim deb arizani yozganda
93-yildan buyog'idagi mehnat ta'tilini ham beringlar deganda. Aha. Men mehnat ta'tili olmadim degan. Huquqlari ham tiklandiyu uni, to'g'rimi? Ishiga. 93-yildan buyog'idagisini hisoblab, u tashkilot ham "Yo'q, biz bermaymiz bu narsani" deb aytganidan keyin biz faqatgina mana ishga tiklanganingdan buyog'ini beramiz degan. Ma'lumot bermay yurgani uchun Mehnat kodeksi 333-modda bor hozir. U bo'yicha ham yana kunlik tovon puli qo'shilib ketadi-da. O'shan bilan qo'shilib 3 milliardga yaqin pul chiqqanda. O'sha 93-97-yillar uchun. Yo'q, 93-yildan mana shu 2024-yilga. Ish beruvchining aybi yo'q-da u yerda. Davlat qamayapti, jinoyat qilyapti deb qamab qo'yyapti. Bo'pti deb bu ham tugatyapti mehnat shartnomasi bilan ishdan bo'shatyapti uni. Qamalib ketdi, jinoyat qilib qo'yibdi deb. Endi bir kun kelyapti-da, 20 yildan o'tib. Yo noto'g'ri sudlangan ekan, aybsiz ekan bu deb oqlanyapti. Ha bo'pti deb ish beruvchi ham tikilayapti. Bu holatda ish beruvchining aybi yo'q-ku. O'shaning uchun bu holatga to'lanadigan pul ham davlat tomonidan qoplanadi deb sud qarorida ham shuna deb chiqqan keyin davlat hisobidan moliya organlariga murojaat qiling deyilgan. Endi u yoqdagi hisob-kitob boshqacharoq bo'ladi-da, baribir kompensatsiyalar bo'lmaydi o'z-o'zidan. Chunki bu kompensatsiya noqonuniy ravishda uni rad qilgani yo'q-da. 333-modda to'lov muddati kechiktirilsa kompensatsiya hisoblanadi-da. Masalan, yanvar oyidagi oylik ish haqingiz siz ishladingiz, haqiqatda ishlagan oyligingizni fevralni misol uchun 10sigacha olishingiz kerak bo'lsa, отчет mana shu fevralning 10sidan ketadi. Ya'ni o'sha to'lov muddati kechiktirilgan. Mehnat ta'tili uchun haq, отпускной deymiz o'zimizning joydagi tilda. Qachon berilishi kerak? Xodim ta'tilga chiqib ketishidan oldinmi yo chiqib qaytganidan keyinmi? Juda ko'pchilik chunki "Voy, men ta'tilga chiqib qo'ydim, hali ta'til pulini bermadi-ku, qanday bo'ldi endi bu dam olish" deb arz qilganini eshitamiz chunki. Mehnat kodeksida ham belgilangan bu to'lov amalga oshirilishi kerak. Ta'tilga chiqishdan oldingi oxirgi ish kuni to'lab berilishi kerak. Ta'til puli. O'shanda ta'til ham ta'til bo'ladi-da. Ta'tildek bo'ladi. Puli yo'q bo'lib turib qanday ta'tilga? Mana misol uchun erta 24-dan buyruq chiqdi, ta'tilga ketyapti. Bugun 23, oxirgi ish kuni, bugun to'lab berish kerak ta'til pulini. Agar muddatda to'lab bermasa, u o'sha sizlarni 333 bo'yicha kuniga prosent yozishni boshlaydi. Prosent kichik prosent emas. Peniyalar bormi? 0.1 qilib qo'ygan. Unaqa emas-da. Hozir 10.4 mi? Hozir Markaziy bank qayta moliyalashtirish stavkasini 10%. Bu degani mana 14% bo'lsa hozir, shuni 10dan biri 1.4% mi? Kuniga 1.4%. Mana 100 millionda to'lamasa, kuniga 1.400.000 qo'shilaveradi-da. Kichkinaga o'xshab tuyulishi mumkin. 10 kunda 14 million. Katta summaga katta hisob chiqadi. Shunaqa. O'shaning uchun to'planib ketamiz. Hurmatli ish beruvchilar dengda. Ta'til paytida ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'linglar. Xodimlaringiz vaqtida ta'tilga chiqib, ish samaradorligi unisi ham sizga foyda bo'lsa, ularning ta'til pullari yig'ilganda katta summa bo'lmasligi ham hozirdan sizga foyda. Va biz keyingi savolga o'tamiz. Ko'p holatlarda shunaqa bo'ladiki, shu xodim kerak, shu xodim bo'lmasa ish yurmaydi. Deylik, mehnat ta'tiliga chiqqanda qaysi xodim chaqirilib olinadi, qaysiki o'rnida alternativasi yo'q edi. Va o'sha xodimni ishga chaqirib olish tartibi qanday? Demak, bu normalar ham mehnat kodeksida belgilangan. Xodimni mehnat ta'tilidan chaqirib olish mumkin faqat xodimning roziligi bilan. Birinchi navbatda xodim rozi bo'lsagina uning ta'tilning istalgan kunida chaqirib olishi mumkin. Birinchi kuniyoq chaqirib olish mumkin. Shunaqa belgilangan. Faqat xodim rozi o'zi rozi bo'lsa endi o'zingiz aytib o'tdingizki, kerakli xodim. Shunaqa holatda xodim rozi bo'lsa chaqirib olish mumkin bo'ladi. Endi shu joyda yana bir savol. O'zi mehnat ta'tilida bo'lib chaqirib olingan xodimga ham ta'til puli, ham ish haqqi to'lanadi. Yo'q. Nega?
unday emas. Mana shu qiziq savol va dolzarb va ko'p beriladigan savol. Chunki ko'pchilik adashadi. Mana shunaqa holatda xodimni chaqirib oladi, lekin uni aytib o'tganimizdek, ta'til puli ketishidan oldin to'lab bo'lingan, to'liq. Misol uchun 21 kunga ta'tilga chiqdi xodim. 10 kundan keyin chaqirib oldi. Uni 11 kuni qoladi. Keyin bu ishlaydi. Buni avtomatik ravishda ish haqisi ketadi. Agar to'g'ri rasmiylashtirilgan buyruq bilan chaqirib olingan bo'lsa, demak bunga oylik hisoblanadi o'sha 11 kuniga. Va buxgalter oyligini hisob-kitob qilganda ta'til puli bilan qayta hisob-kitob qilib перерасчет qilish kerak bo'ladi. Chunki yo'q-e. двойной оплата ketadi. Xo'p, bunga xodim qulay emas. E'tiroz bildirishi mumkin, tabiiy. Ham ishlab, ham puli ham kam. Ham pulimni kesadi degan, lekin shunaqa yana imkoniyat bor. Mana shu 11 kunini u mana shu ish yilini oxirigacha olish huquqi mavjud. Va o'sha summani o'sha misol uchun dekabrga borib olsa, dekabrda 11 kunlik ta'til pulini hisoblab berish kerak. To'lovi ham Ta'til qilinadi, puli ham chiqadi. ta'tilga ham chiqadi, to'lovini ham qilinadi. Tushunarli. Endi yana bitta savol. Deylik, mana 27 kun mehnat ta'tiliga haqqim bor. Ba'zaviy. Men uni 14 kunini oldim-da. Qolgan 14 kunini olmayman, menga kompensatsiya sifatida beringlar dedim. Uni yilning oxirida o'sha yil yopayotganda menga hisob-kitob qilib tashlab berishadimi yo jami ishdan bo'shayotganda o'shanda hisob-kitob qilinadi? Yo'q, u kompensatsiya masalasi siz ta'tilga chaqirib olish bilan nimasi bilan farq qiladi? Siz kompensatsiyaga arizada yozishingiz mumkin. Misol uchun 14 kunini menga nima deydi? Ta'til beringlar, qolgan kunini kompensatsiya deb arizaga yozib, siz ta'tilga ketishingizdan oldin hal qilib pulini olasiz. Bu yerda chaqirib olish emas. Shu bilan farq qiladi. Chaqirib olishda sizga to'liq berdi. Kompensatsiyasiz. Siz arizani yozdingiz to'liq, o'sha to'liq ta'tilingiz berishingiz bo'yicha. Shu bilan farq qiladi. Kompensatsiyangiz bilan to'liq olishingiz mumkin. Agar lekin xodim 14 kunini oldi, qolgani bo'yicha kompensatsiya ham so'ramadi, hech narsa yozmadi, u uni mehnat shartnomasi bekor qilinishi arafasida hisob-kitob qilinadi. Albatta. Qolgan kunlari albatta kopilkaga ketadi. Biz bugun mehnat ta'tili va mehnat ta'tili uchun to'lanadigan haq mavzusida gaplashdik. Agar sizning mehnat ta'tili bo'yicha qo'shimcha yana savollaringiz qolgan bo'lsa, uni sharhlarda yozib qoldiring, mutaxassislarimiz javob berishadi. Lekin bu ta'tilning hammasi emas. Biz tez orada Bahodir, tez orada boshqa ta'tillar haqida ham gaplashamiz. Bu bola parvarishi ta'tili, o'qish ta'tili, ijodiy ta'til, homiladorlik va tug'ish ta'tili kabi ta'tillar haqida ham gaplashamiz. Ya'ni ishlaydigan odamni ta'tillari ko'p bo'lar-ekan, shunchalik. Homiladorlik va tug'ish ta'tili boshqa, bola parvarish ta'tili boshqa narsa. Shuni ham endi hammasi bittada ketadi-yu, ko'pchilik bitta deb o'ylaydi. O'zi aslida boshqa narsalar. Bu anons keyingi sonda. Bu anons edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.